demak e, bepul darslarimizni boshlaymiz siz bilan xabaringiz bor e, tez tez videolarni qo'yib turamiz ya'ni bu darslardan asosiy maqsad kimdir nimanidir anglashi nimanidir tushunishi va aynan olgan bilimlari orqali hayotida o'zgarish bo'lishiga sababchi bo'lishdir bir narsadan xursand bo'ldim yaqinda to'g'risi nimadan xursand bo'ldim bir kishi e, kommentariyada yozibdi Uh, firdos aka karta raqamingizni tashlasangiz man pul tashardim degan bir fikrni bildiribdi biling hozir berayotgan ma'lumotlarimiz hozircha mutlaqo bepul bundan keyin ham mutlaqo bepul bo'lishi mumkin balki pullik ham bo'lishi mumkin bunisini man hozir bilmayman ammo hozir bilgan narsam hozirgi berayotgan ma'lumotlarimiz mutlaqo bepul e'tiboringiz uchun bu fikringizni yozib qoldirganingiz uchun to'g'risi xursand bo'ldim bu bir og'iz so'zni o'zi olam puldan ham ustun turdi man uchun bugun siz bilan suhbatlashayotgan mavzuyimiz bu muloqot ya'ni munosabatlar mavzusi bilasizmi siz munosabatga kirishasiz turmush o'rtog'ingiz bilan sevgan insoningiz bilan xullas kalom kim bilandir rahbaringiz bilan bo'lishi mumkin keling hozir munosabatni ko'pchilikda bo'ladigan holatlar ajrim holatlari bor kelishmovchilik holatlari bor ana shu holatlar bilan suhbatlashamiz ho'p munosabatlarda eng asosiy narsa nimada va nima uchun insonlar munosabatlari yomonlashadi bilasizmi munosabatlar yomon bo'lishini asosiy sabablaridan bittasi bu ehtiyojlar ho'p xatim unchalik chiroyli emas lekin o'zimga yoqadi <laughs> ho'p ehtiyojlar ayol ehtiyojlari bor erkak ehtiyojlari bor siz turmush o'rtog'ingizdan siz bo'lajak turmush o'rtog'ingizdan siz sevgan insoningizdan uni ehtiyojlarini bila olishingiz kerak bo'ladi ehtiyojlarni bilish nima uchun tasavvur qiling sizda turmush o'rtog'ingizga siz ovqat pishirib borasiz masalan eringizga ovqat pishirib borasiz osh pishirishingiz mumkin barak pishirishingiz mumkin sho'rva pishirishingiz mumkin yana qanaqadir ovqatlar pishirasiz ammo har doim sizni turmush o'rtog'ingiz siz ovqat olib borgan vaqtingizda bu ovqating manga yoqmadi bu ovqating menga yoqmadi degan javoblarni eshitasiz va sizni boshingiz qotadi qiziq ovqatimni nimasi yoqmadi tuzi balandmi boshqasi yoqmadimi degan savolni berasiz shunda javob juda oddiy bo'ladi shunchaki yoqmadi shunchaki yoqmadi va ehtiyojlar ham xuddi shunday agarda siz turmush o'rtog'ingiz masalan I, barak yaxshi ko'rishini yoki sho'rvani yaxshi ko'rishini bilmas ekansiz siz, siz uni ehtiyoji emas boshqa narsani olib borar ekansiz bilingki tez orada u bilan munosabatlaringiz yomon bo'ladi xuddi shunday erkaklarga ham mani ayolim tushunmaydi mani ayolimni munosabatlari qo'pol degan bir so'zlar bo'ladi har qanday qo'pollikni orqasida ma'lum bir ehtiyojlar bor agarda siz turmush o'rtog'ingizni ana shu ehtiyojlarni bilmayotgan bo'lsangiz u bilan munosabatingiz yaxshi bo'lmaydi bu yerda bir vaziyat bo'ladi bir holat bo'ladi qanaqa -ka vaziyat ayolni ehtiyojlari nima ayolni ehtiyojlari e'tibor misol uchun e'tibor har qanday ayolga e'tibor muhim aytadi ay ko'pchilik erkaklar aytadiki ayol kishi puling bo'lsa bo'ldi ayol kishi san bilan puling bo'lsa ayol kishi unaqa ayol kishi bunaqa degan ko'plab bir so'zlarni aytish kerak birinchi o'rinda ayol uchun e'tibor eng muhim narsa siz aytadigan o'nta ayoldan bor yo'g'i bittasida qanaqa bo'lishi mumkin pul u uchun hamma narsa bo'lishi mumkin ehtiyojlar u uchun hamma narsa bo'lishi mumkin demak ayolni birlamchi birinchi ehtiyoji bu e'tibor bo'lish diqqat markazida bo'lish mana va agar siz erkak sifatida erkak bo'la turib ayolingizni birlamchi ehtiyojlarini bilmas ekansiz uni xohishlarini bilmas ekansiz unda foydasi yo'q xuddi shunday erkakni ham ayol ehtiyojlarini bilish kerak unga qanaqa ayol kerak ayolni turmush o'rtog'i qanaqa bo'lishi kerak erkak qanaqa ayollar u erkakka yoqadi misol uchun farqi shunda endi qarang bunga bir misol keltiraman ikki e mashhur bir aktrisa bilan mashhur bir aktyor turmush qurishayotgan vaqtida ularga aytishadiki e bularni turmushi ya'ni o'sha e jurnalistlar aytadiki bularni turmushi uzoqqa cho'zilmaydi nima uchun chunki bular qisqa vaqtda ajrashib ketadigan degan so'zni aytishadi o'rtalarida yoshni juda katta farqi bo'ladi shunda oradan yillar o'tadi o'n yildan ko'p vaqt o'tadi bular ahil inoq va baxtli yashashadi bu aytib berayotgan o'sha voqea ham shundan iboratki siz ham ayol va erkak o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilash uchun aynan shu yo'lni qilishingiz kerak bo'ladi shunda ulardan so'rashadi sizni shuncha vaqt baxtli yashashingizni sababi nimada deyishgan vaqtida ular oddiy qilib javob qaytarishadi ya'ni biz turmush qurayotgan vaqtimizda bir varaq qog'ozga ayolim va man yozgandik ayolim yozgandi o'zini ehtiyojlarini man unga qanaqa erkak bo'lishim kerakligini u mendan nimalarni kutishini yozgandi ya'ni <coughs> man ham yozgandim ayolimdan nimani kutishimni ayolimdan qanaqa munosabatlar kutishimni yozgandim shunda biz yozgandik masalan man yozgandim ayolim har doim mani kiyimlarimni yoki mani manga bo'lgan e'tibori har doim birinchi o'rinda bo'lishini mani so'zlarim va fikrlarim hurmat qilishini va har doim mani shaxsiyatimni doi qaysidir ma'noda hurmat qilishini izzat qilishini man undan so'ragandim o'sha qog'ozda ayolim esa mandan so'ragandi haftada bir marotaba sevgi izhor qilasiz sevishingizni aytasiz bir oyda kamida ikki marta manga gul sovg'a qilasiz va bir oyda bir marta siz bilan qanaqadir joylarga aylanishga biz chiqishimiz kerak deb shartnomalar tuziladi kelishuvlar bo'ladi va kelishuvlar bo'lganidan so'ng bizni munosabatimiz mana ko'rib turganingizdek hozirgacha davom etadi munosabatlar birinchi buzilishini sababi erkak ayoli nima xohlashini bilmasligi bu birinchisi ikkinchisi ayol erkakdan demak erkak ayoli undan nima xohlashini bilmasligi ayol esa erkagi undan nima xohlashini bilmasligi ya'ni bir birlarini ehtiyojlarini bilmasliklari bu birinchisi ikkinchi xato bir birini eshitmasliklari bir biriga e'tibor yoki bir biriga mehr bermasliklarida bu ikkinchi xatoda bo'ladi Xo'p, bu vaziyatda bu holatda nima qilish kerak birinchi o'rinda ayol va erkak o'zaro kelishuv bo'lishi kerak o'zaro ularning ehtiyoji bir nuqtaga taqalish kerak dadasi yoki ayasi keling munosabatlarimiz turmushimiz yaxshi bo'lishi uchun biz bir boshqacha yo'l tutishimiz kerak qanaqa yo'l tutishimiz kerak masalan tasavvur qiling Men sizda erkak ayol aytadi sizda manga yoqmayotgan sizdagi kamchiliklarni men yozaman erkak aytadiki man esa sanda ayol sifatida qaysi sizdagi kamchiliklar manga yoqmaydi shuni yozaman erkak aytadi man o'zimni kamchiliklarimni bartaraf qilaman ayol esa man o'z kamchiliklarimni bartaraf qilaman mana oddiy misol ko'pchilik aytadi turmushda uzoq munosabatlar yaxshi bo'lishini munosabatlar uzoqqa borishini sababi nimada qanday qilib munosabatlar uzoqqa borishi mumkin ayol va erkak bir birlariga moslasha olishlari kerak agar moslashuv bo'lmasa erkak ayolini tushunmasa ayoli erkakni tushunmasa bir birlari bilan kelishuv bo'lmasa moslashuv bo'lmasa unda ajralish bo'ladi masalan erkak man san, san, san manga yoqmaysan nima uchun yoqmaysan bilmaydi erkak nima uchun yoqmasligini agar ayol aytadi siz manga yoqmaysiz nima uchun yoqmaysiz mana bu narsalar yoki o'sha yoqmayotgan sifatlarni aytmayotgan bo'lsa munosabatlar uzoqqa bormaydi mana oddiy misol shuning uchun siz turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lishi uchun avvalo ehtiyojlarni bilishingiz kerak kamchiliklarni bilishingiz kerak kamchiliklarni tuzatish uchun bir biringizga moslashish kerak moslashish kerak bir biringizga yordam berishingiz kerak shuning uchun aytishadi er xotin qo'sh ho'kiz ya'ni qo'sh ho'kiz bir aravani ikki kishi birgalikda tortishi demak ki, muammo kimdadir bormi bu muammoni birgalikda tortish bu yerda bir, bir, bir savol bo'ladi firdaus man turmush o'rtog'im bilan muammoni har doim e, birgalikda hal qilishga harakat qilaman ammo u o'zini olib qochadi demak siz ayol sifatida qanaqadir qarorlar qabul qilishingiz kerak bo'ladi bu vaziyatda qaltis nozik va muhim qarorlarni qabul qilishingiz kerak bo'ladi mana oddiy misol bir umr siz aravani bir o'zingiz tortadigan bo'lsangiz sizni ikkita bolangiz bo'lsa eringiz ham sizni uchinchi farzandingiz bo'ladi buni biling demak siz uni tarbiya qilishingiz kerak siz uni yetaklashingiz kerak siz uni boqishingiz kerak bo'ladi mana oddiy misol agarda siz barcha qiyinchiliklarga tayyorman nomiga bo'lsa ham erim bor deb aytayotgan bo'lsangiz uni kamchiliklarini aytmasangiz va u kamchiliklarni bilmasa demak xato bu yerda sizda bo'ladi agarda siz kamchiliklarni aytdingiz xatolarni aytdingiz yordam berishingizni aytdingiz eringiz o'zgarmadi unda siz qaror qabul qilishingiz kerak bo'ladi ya'ni man bu erkak bilan qancha vaqt yashay olaman mana oddiy misol qancha vaqt hayotimni davom ettira olaman yoki erkakda ham xuddi shunaqa man bu ayolim bilan bu munosabatni qancha vaqt davom ettira olaman shuning uchun ayol va erkak o'z mas'uliyatlarini bo'ynilariga olishadi va o'zaro ikkalasi o'tirishadi va kelishuv bo'lish kerak janjallar to'xtatiladi bir birlari bilan yurakdan chin dildan qalban suhbatlashishlari kerak dadasi sizdagi mana bu mana bu sifatlar yo yozish kerak iloji boricha yoki aytish mumkin ay ayoli uh, yoki eri aytish mumkin onasi sizdagi mana bu mana bu sifatlar menga yoqmaydi mana buni tuzatishingiz kerak o'rtada o'zaro kelishuv bo'ladi endi qarang uzoq va baxtli yashashda bittagina formulasi bor bu formula hamfikrli bo'lish hamfikr ayol va erkakni fikrlari bir joyda to'qnashadi Ularning fikrlari hamfikr ular bir birini tushunishadi Aytadi-yu, masalan shunaqa erkaklar bor ayol aytadiki dadasi men bozorga bormoqchiman ey seni turgan bitganing xarajat, seni turgan bitganing mana bunaqa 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 bu ham fikrlik emas bu bir tomonni dominant bo'lishi ana shu vaqtda erkak ayoldeya yuzlanish kerak onasi bozorga nima uchun boryapsan dadasi man bozorga mana bu mana bu mana bu narsa uchun boryapman erkak aytadi ana onasi hozir bu narsa uchun mani pulim yo'q sharoitimizni ko'rib turibsan kel har oyda man sanga mana buncha yuz ming so'mdan besh yuz ming so'mdan pul beraman agar bu sanga judayam muhim bo'lsa busiz yashay olmayotgan bo'lsang man sanga har kuni yuz ming so'mdan ikki yuz mingdan pul beraman va shu narsani yig'ib birgalikda shu narsani olamiz bu ham fikrlik dadasi man to'yga borishni xohlayman ey to'yga borib nima qilasan nima qilasan shuncha xarajat uncha buncha uyda o'tir o'sha kan yuz ming puling yoningga qoladi ko'rdingizmi ayol ehtimol u to'yga borish uchun qalbini ochish uchun borar xursand bo'lish uchun borgisi kelayotganda dam olish uchun ma'naviy borgisi kelayotgandir mana sizga oddiy misol yoki bo'lishi mumkin erkak yozilib e, bir oy deganda o'rtoqlari bilan o'tirdi erkak kech qoldi misol uchun ayol aytadi har doim kechkib yurasiz shu bizga kelganda puliz yo'q lekin jo'ralar bilan o'tirishga puligiz bor deb deydasini qotiradi mana bunaqangi misollar juda yam ko'p yoki uyga keldingiz uy sochilib yotibdi va ishdagi jahlingizni uydan olasiz ey uylar uncha rasvo bu shunchaki hamfikrli bo'lish uchun siz uni eshitasiz onasi o'y nima uchun rasvo dadasi bugun bola kasal edi shuning uchun man uy ishlariga ulgurmadim kel unda onasi birgalikda bu ishlarni bajaramiz kel unda birgalikda sanga yordam beraman siz aytasiz firdavs man kasalman erkak kasalman yoki man erkakman e, man charchab kelyapman ahamiyat yo'q oilani aravani og'irligi ham shunda mana oddiy misol hech bo'lmaganda siz unga yordam berolmasangiz ham so'zingiz va tilingiz bilan unga jarohat yetkazmang ayol kishi nafaqat ayol va erkakda sabr kosa bo'ladi sabr kosasi har kuni to'lib to'lib boraversa agar ma'lum vaqt kelib ayol portlaydi mana ayol charchaydi ayol nimadan charchadi ayol unga e'tibor bermasliklaridan charchadi uni tushunmasliklaridan charchadi va hamfikr bo'lmaganliklaridan charchadi mana oddiy misol shuning uchun siz erkak sifatida mas'uliyatni qo'lingizga olishingiz kerak bo'ladi qaysidir ma'noda siz qaysidir vaziyatlarda rivojlangan erkak o'z ustida ishlagan erkak bo'ladigan bo'lsangiz siz to'g'ri qarorlar va to'g'ri yechimlar bera olasiz demak bundan xulosa qilishimiz nima ayol va erkaklar bir birlarini ehtiyojlarini inobatga olishadi bir birlarini qo'llab quvvatlashadi o'tirib kamchiliklarni aytishadi va bu kamchiliklarni ustida ishlashadi va eng muhimi ham fikr bo'lishadi bir birini tushunishadi agar hozir bergan ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'layotgan bo'lsa agar foydali bo'lgan bo'lsa sizdan ikkita narsa talab qilinadi birinchisi videodan olgan xulosalaringizni yozib qoldiring kommentariyada chunki bu videoni boshqalar ko'rishiga ham sababchi bo'ladi ikkinchi qadamingiz bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan turmush qurgan yoki turmush qurish yok arafasida bo'lgan yaqinlaringizga yuboring zero bizdan ma'lumot berish sizdan esa bizga yordam berish sog' va salomat bo'ling keyingi videolar qanaqa mavzularda bo'lishini yozib qoldiring albatta